Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. O'zbekiston milliy terma jamoasi sentyabr oyidagi FIFA kunlarida Amerika Qo'shma Shtatlari va Meksikaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvlarida maydonga tushadi. Bosh murabbiy Srechko Katanes tomonidan mazkur o'yinlarga jalb etilgan futbolchilarning ro'yxati e'lon qilindi. Tarkibdan Eldor Shomurodov va yana bir qator o'zbekistonlik legionerlar ham joy olgan. Fransiyaning Lans klubi himoyachisi Abduqodir Husanov Olimpiya terma jamoasiga jalb etilgan sababli milliy jamoadan o'rin olmagan. O'zbekiston milliy terma jamoasining Amerika Qo'shma Shtatlaridagi yig'in uchun chaqirilgan o'yinchilar ro'yxati quyidagicha. Darvozabonlar: Umidjon Ergashev, Nasaf, Botirali Ergashev, OKMK, O'tkir Yusupov, Nabahor. Himoyachilar: Rustam Ashurmatov, Rubin, Rossiya, Farrux Sayfiyev, Paxtakor, Husniddin Aliqulov, Rizespor, Turkiya, Hojakbar Alijonov, Paxtakor, Umar Eshmurodov, Nasaf, Abdulla Abdullayev, OKMK, Sherzod Nasrullayev, Nasaf, Dilshod Sayitov, Paxtakor, Shahzod Azmiddinov, Paxtakor. Yarim himoyachilar: Odiljon Hamrobekov, Paxtakor, Aziz G'aniyev, Shabab Al-Ahli, Birlashgan Arab Amirliklari, Otabek Shukurov, Fotih Qoragiyumruk, Turkiya, Aziz Turg'unboyev, Paxtakor, Akmal Mazgavoy, Nasaf, Jamshid Iskandarov, Nabahor, Jaloliddin Masharipov, Erkin Agent, Oston O'runov, Nabahor. Hujumchilar: Jasur Yaxshiboyev, Nabahor, Eldor Shomurodov, Kalyari, Italiya, Bobir Abduxoliqov, Ordabasi, Qozog'iston. Ma'lumot uchun, vakillarimiz 4-sentyabr kuni yig'inga kirishadi. Ungacha klublar miqyosida o'tkaziladigan uchrashuvlarda futbolchilarning holati kuzatib boriladi. O'zbekiston milliy terma jamoasi 9-sentyabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining St. Louis shahridagi City Park stadionida mezbon Amerika Qo'shma Shtatlar terma jamoasiga qarshi maydonga tushadi. 12-sentyabr kuni Atlanta shahridagi Mercedes-Benz stadionida Meksikaga qarshi maydonga tushadi.